Assalomu alaykum, hurmatli Nur Mebel obunachilari. Mana, xudo xohlasa, hop, Namangan Toshbuloqqa yana bir komplekt уголок imizni o'rnatdik olib kelib. Размер i eshik 4.30 ga 2.30 bo'lgan taburetkasini bitta qo'shib bering dedi, bitta заказ asosida qo'shib berdik. Mana, ko'rishinglar mumkin. Hollari ham o'ta katta ekan. Xudo xohlasa, yana bitta заказ qilaman deyapti, yana bitta yoniga qo'yamiz inshaalloh. Mana, orqalari ham anaqa, orqalari o'zini materialda. Mana shunaqa joylarga to'g'ri kelib qoladigan bo'lsa ham, ochilib qolmaydi, anaqa haligi astar bo'lib, boshqa bo'lib ko'rinib qolmaydi. Shuning uchun doim aytamiz, orqalari ham o'zini materialda qoplangan deb aytamiz. Shuning uchun mana to'shakchalari ham bonusi, bonus deb aytaman har safar. Bonusini ham olib kelib, mana, solib berdik. Juda ko'p qo'yganlarimda hech bonusini bunaqa qilib yayib, bunaqa qilib ko'rsatmadim. Mana bunisida, xudo xohlasa, bonuslarni ham qo'shib qo'ydik, ko'rishinglar mumkin. Mana bu yoqlari ham, orqalari ham o'zini materialda bir xil qilib, tashqaridan bunaqa deraza joy, derazali joylarga to'g'ri kelib qolsa ham, o'ynaylik, tashqaridan ham ko'rinishi ham bir xil ko'rinib turadi, orqalari o'zini materialda bo'lganligi uchun. Xonlari ham mana shu o'zimizni MDFlik olti oyoqli журнальный stoldan, bo'ylari ham baland qilib ishlangan, o'tirgan odamga ham qulay bo'ladi. Bemalol o'tirib choy ichgani, boshqaga, shuning uchun qulay bo'ladi. Kimga shunaqa уголок lar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasiz, telefon nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz. Shu komplektimizni 5 800 000 so'mga qilib berdik, to'shak, taburetga qo'shilganligi uchun. Olib kelib o'rnatib, xudo xohlasa, mana, aytyapmiz. Materiallari ham, mana, ko'rishinglar mumkin. Ana shu 1-2 kun oldin buni reklamasini qo'ygandik, mana shu tayyori bor deb, shu tayyori bor edi deb reklama qo'ydik. Xuddi shuni заказ qildi. Mana, teddi materiallari, to'rtta bo'lishi, taburetkasini ham to'rtta qilib berdik, ko'rishinglar mumkin. Mebellar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Xudo xohlasa, vodiy ichi bo'lsa, o'zimiz olib kelib o'rnatib beramiz. Qolgan viloyatlarga kelishgan holatda yo'l kirasini arzonroq qilib chiqarib berishga harakat qilamiz iloji boricha. Ichlari 100% сосна yog'och, pampers, пружина, bir qarich ham terak yog'och aralashmagan bo'ladi. E'tiboringlar uchun rahmat.